Mana videoni boshidan qilay. Panoramamiz xizmatda Faz Yo'ldosh Turkiston to'yini yonida Akmal akamizni panorama xizmatda kubi 80 ming so'mdan chiqarib beramiz. Yanada kelishtiramiz. Yuk ko'proq bo'lsa yanada kelishtiramiz. Kubi 80 ming so'm. Mana bu Kaltepamizda, o'zimizning Kaltepa qishlog'imizda shunaqa gap bo'pti. Akmal aka qimmat, Akmal aka qimmat. Qimmat emas. Ko'ngli yoqsangiz bepul ham chiqarib beraman. Kubi 80 ming so'm. Juda ham arzon. Boshqa yerga qaraganda arzon qildik. Mana shu pullar ham kubi 80 ming so'm. Yuk ko'proq bo'lsa yanada kelishtiramiz. Yanada kelishtirib, mana shu shunday deb aytgansan deb anaqa qilgan. Xudo xohlasa chiqarib beramiz. Любой razmerda chiqarib beraman. Akalar sog' omon bo'lasizlar. Telegram gruppamizga obuna bo'lib odam qo'shib qo'ysalaringiz yaxshi bo'ladi. Reklamamiz bepul. Telegram gruppamiz Faz Yo'ldosh oldi sotdi, reklama bepul. YouTube'dagi kanalimiz Faz Yo'ldosh oldi sotdi uz. Unga o'tib obuna bo'lib qo'yingizlar.